Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan juda ham yumshoq chiqadigan mini pitsalar tayyorlaymiz. Oson usulda ko'rsatib beraman. Idishimizga iliq sut soldim, drojja, shakar, tuz, tuxum solib yaxshilab aralashtiramiz va yog' solamiz. Uni ham bitta aralashtirib, elektda unni o'tkazamiz va yumshoq xamir qoravorishimiz kerak. Qo'lingizda qoradigan bo'lsangiz, ko'proq mushlaysizlar. Mana bu yoq qolib, yana ozgina mushlab olaman. Mana shunaqa yumshoq bo'ladi. Va buni tindirishga olib qo'yamiz. Ustini yopib, men 40 minut tindirdim. 40 minutdan keyin olib, buni zuvalachalarga bo'lib olamiz. Mana shunaqa qilib bo'lib olasizlar. Qo'lingizda shunda bo'lsangiz bo'ladi yoki pichoqda. Va yana ustini yopib, 10 minutga tindirishga olib qo'ydim. 10 minutdan keyin shunaqa pitsani shaklini berib olasizlar. Krushkada shunaqa botirib oldim. Bu juda ham oson usul. Chuqurroq qovuringlar, orasini ochib va mayonez bilan ketchupdan sos tayyorlab oldim, aralashtirib va ustiga suramiz va rayhon bilan chesnonni maydalab olganman va ustidan uni ham qo'yib, sos bilan aralashtirdimda va ustiga o'zlan xohlagan narsalarni qo'yib chiqasizlar. Menda bulg'or qalampiri va sosiskani maydalab to'g'rab solganman va ustiga pishloq va pomidoram solganman va qizib turgan 200 gradusda ровно 20 minutda pishib chiqdi. Yana qaraysizlar, 20-25 minut ichida pishib chiqishi kerak. Mana juda ham yumshoq bo'ladi. Masalliqlarini yana tegiga yozib qo'yaman. Hammaga yoqimli ishtaha.